Mamlakatimizda jamoat xavfsizligini ta'minlashda yangi amaliyotlar joriy etilmoqda. Xususan, mas'ul tashkilotlar hamkorligida kriminogen vaziyati og'ir mahallalarda xavfsiz shahar kompleks profilaktik tadbirlari amalga oshirilyapti. Bu kabi tadbirlar Andijon viloyatida ham yo'lga qo'yilgan. Kriminogen vaziyati og'ir bo'lgan, qizil toifaga kiritilgan mahallalarda xonadon bay o'rganishlar o'tkazilib, har bir fuqaroga jinoyatning og'ir oqibatlari, har qanday huquqbuzarlik esa jinoyatga qo'yilgan dastlabki qadam ekanligi tushuntirilmoqda. Muqaddam og'ir turdagi jinoyatlarga qo'l urib, jazo muddatini o'tagan va doimiy huquqbuzarlik sodir etuvchi shaxslar bilan alohida guruhlar tomonidan profilaktik suhbatlar o'tkazilmoqda. Ular orasida ishsiz bo'lganlarni doimiy ish bilan band qilish orqali ijtimoiy faol hayotga jalb etish choralari ko'rilmoqda. Profilaktika inspektori tomonidan har birimizga xulosalar berilib boryapti. Masalan, menda 22 ta ro'yxat berildi. Bu ro'yxat asosida men yakka yolg'izlar bilan, oilada farzand tarbiyasiga bee'tibor bo'lgan ota-onalar bilan, murosasiz qo'shnilar bilan ish tashkil qilyapman. Ushbu tadbirlar, ya'ni bu biz yoshlarni ham sergaklikka tortadi. Ya'ni qolaversa, biz yoshlar ham jinoyatchilikni barvaqt oldini olishda juda katta hissamiz borligini shu tadbirlar davomida tushunib yetyapmiz. Hududlarda barcha sektor rahbarlari, huquqni muhofaza qiluvchi organlar o'rtasida hamkorlikning yanada mustahkamlanishi, shaharda jinoyat va huquqbuzarliklarga chek qo'yish, fuqarolar tinchligi va xavfsizligini yuqori bosqichga olib chiqishda o'z samarasini beradi. Yangi tajribalar mamlakatimizning boshqa hududlarida ham davom etmoqda.